Rus hazır gel yollarımız Moskvalarda men köp köremen mana bu salkamın 5 yıldan berimiz yelkama yelke erkekler bilen işleşyapdı da. Muhacirlik bilen kıyınçılık degen söz xuddi yonma yon paralel sinonim go oxşap qalgan da. Ta'sir qiladi. Harakat qilamiz kamroq o'qishga, kamroq e'tibor berishga. Ayollarga qiyin jihati nimada? Eng qiyin jihati siz uchun? Ta'zirlarga yetib bordim. Juda afsusdaman. Savolim ham esimdan chiqib qoldi. Umid qilamizki, bizning farzandlarimiz musofir bo'ladi. Umiddaman. Ona, meni o'g'il qilib tug'sang bo'larkan. Uy tomun boshqatdan yopib berardim. Ishlab, davlat topib, hech kim kiymagan asl matolardan topib berardim. Qiz bola birovning xasmi, palaxmon. Uzoq-uzoqlarga otilib ketdim. Va'da etilgan o'sha bir xirmon sariq chaqalarga sotilib ketdim. Samarqandlik Gulshanoy Sodiqovaning Rossiyada ishlayotganiga 10 yildan oshdi. Uni 16 yoshida turmushga berishdi. Ketma-ket 2 farzandli bo'ldi. 5 yil kelinlikdan keyin turmush o'rtog'i bilan birga Rossiyaga ishlashga ketdi. Sartaroshlik qildi, uy xizmatchisi, enagalik kabi ishlarda ishladi. Shu bilan birga o'qib, o'zi istagan kasbni egallash harakatidan to'xtamadi. Gulshanoy bilan she'rlar orqali tanishdik, ammo suhbatimiz asosan muhojirlik hayoti haqida bo'ldi. Kollejni tugatganman, Moskvada gumanitarniy texnikum ekonomika i prava vaspitatel detskogo sada fakultetini tugatganman. Imkoniyati cheklangan bolalar bilan ishlash mutaxassisligim. Kollejni tugatganimdan keyin universitetga RGSUga o'qiyman, psixolog-pedagog. Bo'lajak bolalar tarbiyachisi. 4-chi kursdaman. Juda ham yaxshi. Demak, Moskvada ancha yildan berisiz. 2011 yildan beri biz kelamiz, ketamiz. Shunday. Oila, o'qish qiyin emasmi? Ish biroz qiyin, lekin izlagan imkon topar oilaga ham vaqt ajratishga, farzandlarga ham, ishga ham, o'qishga ham biroz qiyin, lekin hozircha eplayapmiz, Xudoga shukr. Biror kim yordam beradimi? Bolalarga qarab turishga uyda? Bolalarimga qaynam qaraydilar. Sog' bo'lsinlar, bor bo'lsinlar. Salomimni yo'llayman shu yerdan. Bolalarim kattasi 5 yoshlar, kichkinasi 2 yoshligida tashlab kelganmiz qaynamga. Shundan beri ikkita ko'zlarini qorachiqday qaraydilar, qaynam qaraydilar. Ha, bolalaringiz Samarqandda. Bolalarim Samarqandda, bu yerda turmush o'rtog'im bilan. Ishingiz qanaqa, qiyinmasmi? Necha yildan beri ishlaysiz? Nimalar qilasiz? Ishim qiyin desam ham bo'ladi, oson desam ham bo'ladi. Qiyinchiligi nima? Uyda ishlayman, asosan bolalar bilan ishlayman. Domrabotnitsalik ham qilaman. Sopravojdeniye detsei bolalarni maktabga, repetitorga kuzatishlarim bor. Uyda ishlayman. Biroz qiyin, lekin ko'p ish joylarda ishladim. Ish soati menga to'g'ri kelmagani bois, uyda ishlash men uchun qulayroq. Ertaroq boshlaysiz, ertaroq tugatasiz, kollektiv yo'q, oylikni kutmaysiz. Yaxshi odamlar bilan ishlayman, Xudoga shukr, ruskilar bilan asosan ishlayman. O'zbekistonda ishlamagansiz-a? O'zbekistonda ishlaganman, xuddi turmush o'rtog'im sartaroshchilik qiladilar. O'zim ham kasbim sartarosh, birga ishlaganmiz. O'qishga imkoniyat bo'lmadi. Endi oilaviy sharoit to'g'ri kelmagani uchun Moskvaga kelganmiz. Endi bir bitta erkak kishini topganiga, erkak kishini yoniga bir ayoli bo'lishi kerak. Uzoq yurtda yolg'iz qolmasliklar uchun birga kelib, birga ketamiz. Bulbulday sayrasa ham, miyangni qayrasa ham, tinmasdan javrasa ham, xotinning bori yaxshi. Tillo zirak taqsa ham, boshdan yong'oq chaqsa ham, cho'ntagingni qoqsa ham, xotinning bori yaxshi. Yig'lasa ham, kulsa ham, sirlaringni bilsa ham, tergovchilik qilsa ham, xotinning bori yaxshi. Uyda bo'lmasa birdam, xotiring bo'lmaydi jam. Topilmas paypog'ing ham, xotinning bori yaxshi. Chin baxtni qucholmaysan, ko'klarda ucholmaysan, choy damlab icholmaysan, xotinning bori yaxshi.
Hazır şer bittim keçim o bolagası çiçe. Biz şunday kraliçe, hotunning bori yaxşı. Uy kılışı çoğun, en var moddi taraflama yordan birisi çoğun kandaydır. Kegen ben birinci yıl boğdan boşlar. Kuduk şükür işlem yürüpmez. Gülşen'e sizge okşagenler biraz nispeten kemde. Mesela yoka Rusya'da uzman muhacir bugün ben başımdan otken muhacirlik. Fakat işlesek, pul tapsak, üyümüzü kemini kısak, rozgarımızı bütlesek, üyesek, bana şu maksatlarını amelge aşırış için yürüledi de. Bu yerde işlenedi, yaşaladı da, kıyınçılıkla geçidelerde sabır kılınadı. Ama uzun orzuları odette çekede kop getirdi de adamlarını. Misal için kimdir başka kasp egesi bu mahçıydı, kimdir yani kandaydır orzuları var idi. Kemden kem odam hem işlep hem uşa orzuymam kop gitmesin deyip İşlab oqiy deganlar, o'sha o'zini sohasini ustasi bo'lishga ham o'sha yerda muhojirlikda turib harakat qiladiganlar kamda. O'shanga sizda shu harakatni ko'rdim-da, Juda qiyinmasmi? kam. Gapingiz to'g'ri, juda kam. Yosh turmush kuzatishgani bois o'qishga fursatim bo'lmadi. Siz aytganda har bir ayolni orzusi, istaklari bor. Ayol ham inson. Ayolni ham ikkinchi darajali ko'rishmasinlar. Ba'zilar masalan ko'ramiz-da, qiyinchiliklar bilan mehnat qilishadi. Ayollarimiz, hozirgi ayollarimiz Moskvalarda men ko'p ko'raman. Mana bu salkam 5 yıldan berimiz yelkama yelka erkaklar bilan ishlashyapti-da. Har ishda, har sohada bizda ayollarimiz ishlaydi. Lekin shunga qaramasdan orzulari ortidan ergashsinlar, o'qisinlar. To'g'ri, biroz qiyin. 30 yoshimga men 29 yoshimda kollejga o'qishga borganman. O'ylaganman qiyinchiliklar bo'lishini bilganman. Ruskiy nimada maktabda o'qimaganman, tojik maktabni tugatganman. Baribir men yaxshi bilganim bilan baribir aksentlarim bo'lgan, qo'rquv, o'ylanishlar bo'lgan. Lekin shunga qaramasdan bordim. Mendan 10 yosh kichik qizlar bilan kollejda o'qidim. Xudoga shukr, buni tugatdim, diplomimni ham oldim. Keyin universitetga harakat, xudo xohlasa endi magistratura, aspiranturaga harakatim bor. Bu yog'i endi Allohimdan. Harakat qilsinlar, orzulariga Gulshanay, sizni kechirasiz shunaqangi qo'pol savolim uchun, ammo bu Moskvadagi reallik bo'lgani uchun shunday savolni beraman. Sizni deylik aksentingizdan tashqari rus tilida sizni ko'rinishingiz ham to'liq osiyocha. Misol uchun ba'zi o'zbek tojiklarga o'xshab sariq bor, sariqlari ham ajratib bo'lmaydigan. Unday emas, qosh ko'zingiz qora, sochlaringiz qop qora. Siz o'sha o'zingizdan 10 yosh kichiklar bilan o'qidim deyapsiz, ruslar bilan ichida ishlayman. Millatchilikka uchradingizmi? bo'ladi. Bo'ladi. Yo'q desam yolg'on bo'lar. Millatchilik bo'ladi. Kollejda to'g'ri biroz udachnik tushdim manimcha. Kollejda nimamizda, gruppamizda ko'p millatli qizlar bor edi. Asosan qizlar. Universitetga ham shunaqa meni kutib olishar degan umidda borganman. Kollejni tugatib RGSU'da o'qiyman, zavochni o'qiyman. Lekin oz-moz bo'ladi. Yo'q desam nima yolg'on bo'ladi, millatchilik bo'ladi. Lekin nima deysiz, hamma bilan til topish, hamma bilan muloqot qilish insonni o'ziga bog'liq manimcha. Yaxshi muomala bilan tushuntirsa, agar har millatni ichida yaxshisi va yomoni bor. Ruslarni ichida ham rosa ko'p yaxshilar bor. Bizni o'zimizni ichimizda ham, o'zbek tojiklar ichida ham yaxshisi ham yomoni bor. Millatchilikka uchrayman. Bor yo'g'i bizni ko'rinishimiz osiyolik bo'lgani uchun Ha. qandaydir yomon qarashlariga chidab yashash qiyinda. Qiyin, qiyin. Biroz ko'nglingizni xira qiladi bu tabi bu narsalar, lekin yaxshi odamlar yaxshilar bilan uchrashadi-da. Ko'r ko'rini qorong'ida ham topadi deydi-ku. Yaxshi yursangiz, tinch yursangiz, yaxshi muomala qilsangiz, sizga ham yaxshi munosabatda bo'lishadi. Umr yo'li uzun, manzili olis. Shukurki safarda emasmiz yolg'iz. Qo'limizdan tutib, ishonib xolis, ovunib yuribmiz musofirlikda. O'rganib ham qoldik asli firoqqa. Ko'ngil tutmay qo'ydi bizni so'roqqa. Topgan baxtimizni yaqin yiroqqa. Ilinib yuribmiz musofirlikda. Diydoring qo'mnatar dilim har safar. Yaxshiyam bo'lding yo'limda ham safar. Salgi ko'rinmasak izlab shom sahar. Bo'linib yuribmiz musofirlikda. Asli hayot boshqa, xayollar boshqa. Muhabbatga tashna, mehrga tashna. Bir yurt ilinjida ko'z to'lib yoshga sog'inib yuribmiz musofirlikda.
bizlarga yor bo'lar ilohimiz deb, yeri ko'kni tutar bu ohimiz deb, ishqimiz, ishqimiz eng go'zal gunohimiz deb sig'inib yuribmiz musofirlikda. Endi she'rlarga kelsak, she'rlarga qiziqishingiz demak oldindan bor menimcha. Onajonim adabiyot o'qituvchilar. Hozir nafaqat kichkinaligimdan o'qiyman. Avvallari tojik she'rlar o'qiganman, keyin o'zbekchada biroz she'r turmush o'rtog'im o'zbeklar, metis. O'zbekcha gapiramiz farzandlar bilan, bari O'zbekiston fuqarolarimiz. Baribir ham nima bo'lganda ham birozgina shevamda kamchiligim bor edi. Audio o'qidim, boshlab audio she'rlar o'qidim. Keyin qarasam ko'pchilikka yoqdi. Bundan juda xursandman. So'rashdi, video olsangiz-chi Gulshanoy, yaxshi bo'lyapti-ku, yaxshi chiqyaptimi deb. Yaxshi chiqyapti deb boshladim. Xudoga shukr, buni kamchiliklar uchun uzr so'rayman. Shevamdagi kamchiliklar bor, lekin yaxshi kutib olishyapti. Bundan minnatdorman. Yo'q, bunaqa narsaga tortinish kerak emas. Qaytaga faxrlansangiz bo'ladi. Ikkita tilliligingiz bilan rus tili uchinchi til. Rahmat, harakat qilyapsiz. She'rlarni nimaga asoslanib tanlaysiz? Deylik, duch kelgan she'rni o'qimaysiz-ku, tanlab-tanlab o'qiyapsiz. O'sha she'rni tanlayotganingizda nimalarga e'tibor qilasiz? Mazmunga, qofiyalarga qarayman. Duch kelgan she'rni aytishdi, o'zim ham meni tushunmasda sevdim, o'ldim, kuydim. Bunaqa she'rlarni o'qish nima emas, hayoti bo'lsin, falsafiy bo'lsin. She'rlarga e'tibor bersalaringiz, harakat qilaman video olishda pardoz qilmaslikka. Odamlar menga qaramasinlar, she'rni o'qisinlar, tinglasinlar, she'rni mazmun mohiyatidan, o'zlarini hayotlaridan yoki kimnidir hayotidan olingan satrlarni tushunsinlar degan ma'noda mazmunga juda qarayman. Hayoti bo'lsin, falsafiy bo'lsin. Shunaqa dardli she'rlar yoqadi ko'proq. Pardoz qilmasangiz ham juda go'zal ayolsiz. Tilayman ey do'stim, har qanday damda nomard nokasga ishing tushmasin. Xanimlar oldida qolsang alamda, ko'zingdan bir tomchi yoshing tushmasin. Mehridan siylasin mehribon Xudo, otayi onangdan etmasin judo. Chin dildan rizq so'rab aylasang nido, og'zingdan yeb turgan oshing tushmasin. Boshingni egmasin alam, tashvish, g'am. Pok qalbing ko'rmasin zarracha sitam. Har qanday holatda qo'llasin egam. Yozing kelmay turib, qishing tushmasin. Yashamoq baxtiga bo'ldik muyassar. Gohida yo'qotdik, gohi tutdik zar. Ajal qachon kelar bizlar bexabar. Yuzga kir, yuzda ham tishing tushmasin. Mol davlat o'tkinchi, kelib ketadi. Omading kelsa do'st to'lib ketadi. Qoqilsang ustingdan kulib ketadi. Yashashga nisbatan shashting tushmasin. Tilayman ey do'stim har qanday damda nomard nokasga ishing tushmasin. O'zingiz ham she'r yozib turasizmi? Yo'q, yozmaganman. Qofiyalarni kelishtiraman, lekin yozmaganman hech. O'zi qaysi shoirlarni tojik adabiyoti bilan tanishman deyapsizu, ko'proq qaysi shoiralarni o'qirdingiz? Mirzo Tursunzoda o'qiyman, Umar Xayyomni o'qiyman. Ba'zi nimalar, satrlar esimdan chiqqandir, lekin o'qib turaman. O'zbek shoirlaridan ham sizni she'ringizni o'qiyman, juda chiroyli yozasiz. Rahmat. Malika Salimovani o'qiyman, O'lmasbek Samarqandini o'qiyman. Ko'pchilikni tanlab o'qiyman. Kasbingizga qaytsak, kasbingiz nuqsoni bor bolalar bilan ishlashmi? Specialni doshkolniy obrazovaniya fakultetini o'zim tanlaganman. Imkoniyati cheklangan bolalar bilan ishlash, chunki keyinchalik orzuyim, xudo xohlasa, bilmayman, Allohim yetkazsa, shaxsiy xususiy bog'cha ochmoqchiman. Uyimdanmi yoki biron uyimdan harakat qilaman, shuning uchun tayyorgarligimiz ham bor ozgina bo'lsa ham. Xususiy bog'chaga meni alohida gruppa qilmoqchiman, imkoniyati cheklangan bolalar bilan ishlash. Bu juda katta mas'uliyatli, ularga psixologik yordam juda kerak. Bu ish bilan hamma ham bizda shug'ullanmaydi. Buning uchun 2 barobar, kerak bo'lsa 10 barobar sabr kerak, bardosh kerak, muloqot qilish kerak, u bolalarga e'tibor berish kerak. U bolalar ham inson. Masalan, to'g'ri, boshqa bolalarga nisbatan ularni farqli jihati bordir, lekin ularga qancha siz
e'tibor qilsangiz, ulardan ham yaxshi mutaxassislar, yaxshi insonlar yetishib chiqadi. Men shunaqa aynan shunday bolalar bilan ishlash niyatim bor, Xudo xohlasa. Shuning uchun kollejni, fakultet tanlashda ham shunga qaraganman. Keyinchalik davomini o'qishda ham, universitetga borganda ham mina psixolog pedagog yo'nalishini tanlaganman. Buni Xudo xohlasa. tanlashingizga biron nima sabab bo'lganmi? Sizga ta'sir qilgan bir voqea bo'lganmi? Bo'lgan. Nima Bo'lgan. bo'lgan? Qizim muddatdan oldin tug'ilgan, 8 oylik tug'ilgan. Rosa qiynalganman, endi bilmadim qanday tushuntirsam ekan. Kichkina tug'ilgan, 2 kilo. To 1 yosh bo'lguncha rosa bolnitsalarga yugurganmiz. Boshqa tengdoshlariga nisbatan o'sha davrda u nima edi? Kichkina edi. Kimlarnidir qarashlari yuzimga aytmagan bo'lsalar ham, ishqib shu bolnitsalarda ko'tarib yurgan vaqtlarimda hech kim yuzimga aytmagan. O'zi insonlarni qarashidan bilganmanki, meni bolam boshqa bolalarga o'xshamas o'sha paytda. Shunda yuragimga nima bo'luvdiki, bu ham inson, men ham onaman. Har bir onani farzandi o'ziga nima deydi, shirin, o'ziga nima yaxshi. Kelajakda agar imkonim bo'lsa, agar aynan shunaqa bolalarni chetlash emas, aynan shunaqa bolalar bilan ishlashni niyat qilganman o'sha vaqtda. Xudoyim farishtalar omin degan ekan, Xudoga shukur hozir qizim tengdoshlaridan ham o'tib ketadi. Oxirgi 2 yilda Moskva notinch bo'lib qoldi. O'shaning uchun ayniqsa oxirgi 2 oy, bir oy Ha. yo 2 oyda o'shaning uchun oldingiga nisbatan hayot o'zgardimi u yerda? Qiyin qiyin bo'lyapti, juda ham qiyin bo'lyapti. Nafaqat ishlashda, maoshda, balkim atrofimizdagilar, sotsialni setlarni o'qiymiz, ta'sir qiladi. Harakat qilamiz kamroq o'qishga, kamroq e'tibor berishga, harakat qilamiz nima ishimizga, nima fikr xayolimizni ishga qilish, ishga jamlashga baribir ta'sir qiladi. Turmush o'rtog'im sartaroshxonada ham ishlaydilar, kelib kechqurun masalan baribir er xotinimiz aytib beradilar, har xil voqealar bo'ladi, diskriminatsiya deymizmi, har xil insonlarga duch keladilar. Har kun masalan men ishlagan ishimda har kun bir xil insonlarni ko'rsam, ularda bo'lsa har kun har xil Har xil. insonlar keladi. Bilmaysiz kim bugun soch olishga keladi masalan-da. Kelib aytadilar, endi sabr deymiz, tinchlantirishga harakat qilaman, sabr deyman. Har xil vaziyatlar bo'ladi, manimcha ko'pchilik buni biladi, yashirishni ilojisi ham yo'q. Shod bo'lsam gohida siqilsam nima? Bir zum atirgulga tikilsam nima? Gohida qoqilib yiqilsam nima? Nima ishingiz bor sizni men bilan? Ko'nglimga qo'l solib qalbimni tilmang. Kulsam, qovoq solib yig'lasam kulmang. Ortimdan yotib olib g'iybatlar qilmang. Nima ishingiz bor sizni men bilan? Birovga tosh otib bosh yorganim yo'q. Yoki pul dardida o'rtanganim yo'q. Haromdan luqma yeb o'rganganim yo'q. Nima ishingiz bor sizni men bilan? Onamga soyabon, otam hokiman. Zulmatga nur sochib yashay tokiman. Men Alloh bandasi, Allohnikiman. Nima ishingiz bor sizni men bilan? Ko'ksimda yurakmas, ko'ksimdagi cho'q. Gohil qorin ochar, lekin ko'ngil to'q. Birovga yomonlik indinimda yo'q. Nima ishingiz bor sizni men bilan? Men to'g'ri yo'ldaman, yo'limni to'smang. Yo'limda g'ov bo'lib tikondek o'smang. Dunyo so'ramayman yo'q sizdan qo'rqmang. Nima ishingiz bor sizni men bilan? Yaxshiga yaxshiman, yomonga yomon. Gulga guldek manu, tikonga tikon. O'zim bilganimcha yashayman, tamom. Nima ishingiz bor sizni men bilan? Muhojirlik bilan qiyinchilik degan so'z xuddi yonma-yon parallel sinonimga o'xshab qolganda, muhojirlik qiyin, ayniqsa ayollarga. O'sha Ayollar. ayollarga qiyin jihati nimada? Eng qiyin jihati siz uchun? Eng qiyin jihati jismoniy ishdan tashqari moralli, aqlan qiynalasiz, har xil gap so'zlardan qiynalasiz, uzoq sog'inchdan qiynalasiz. Farzandlar sog'inchi, ayollar biz endi o'rganganmiz to'y ma'rakalarga borishga, farzandlarimizga kechqurun ertaklar aytib, quchoqlab, o'pib, darsliklarni birgalikda qilishga sog'inch asabi qiynaydi. Masalan, o'zimni shaxsan sog'inch asabi. Erkak kishini o'zimizni oilamizdan kelib chiqqan holda aytsam, erkak kishi mana erimni oldida
turmush o'rtog'im yonlarida ayollari bor, issiq ovqatlari bor, kiyimlari yuvilgan, yonlarida ayollari bor, zerikkanda gaplashadilar, hazillashadilar. Boshqa ayol kishiga asosan farzand sog'inchi, oila sog'inchi, ota-ona sog'inchi, tirikliklarda xizmat qilmadim degan o'kinch, afsus, mana shunday nimalar qiynaydi o'zim. Otamni ta'ziyalariga yetib bordim, juda afsusdaman mana shundan. Qachon vafot qildilar? Bir yil bo'lyapti. Joylari jannatda bo'lsin, sabr bersin sizga. Shu biroz qiynaydi, qolgan narsalarga chidasa bo'ladi. Savolim esimdan chiqib qoldi. Umid qilamiz bu kunlar vaqtincha. Allohim, Allohim. Umid qilamizki, bizni farzandlarimiz musofir bo'lmasin. Juda umid qilaman, duodaman. Meni farzandlarim hech qachon muhojir bo'lmaydi degan umiddaman.